Toshkentdagi valyuta qora bozorining eng katta sarrofi deb ta'rif beriladigan shaxs va uning yaqinlari Olmazor tumani soliq valyutaga oid jinoyatlarga va jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan 15 mart kuni hibsga olindi. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Toshkentning Chorsu bozorida savdo qiladigan ismi sir qolishini so'ragan tadbirkor 15 mart kuni bir guruh militsiya xodimlari Zarqaynar mahallasidagi uylardan birida g'ayriqonuniy valyuta oldi-sotdisi bilan shug'ullanadigan shaxsni va uning odamlarini ushlab ketganligini aytdi. Chorsuning Zarqaynar mahallasida valyuta qora bozori bor. U yerda A aka degan mamlakatning eng katta sarofi va uning odamlari ish qiladi. 15 mart kechga yaqin bir guruh militsiya xodimlari o'sha yerdagi saroflarni avtobusga bosib olib ketishgan. Saroflarning boshlig'i A akani ham olib ketishgan. Odamlar bu voqeani dollarning kursi oshib ketgani uchun qilishyapti deb aytishyapti. Dedi tadbirkor. 16 mart kuni Chorsudagi sarroflardan biri Olmazor tumani departamenti bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan amaliyot to'g'risidagi ma'lumot sxemasini taqdim etdi. Bu ma'lumotda aytilishicha, fuqaro RH arizasiga asosan o'tkazilgan tekshirishda Olmazor tumani Sag'bon 2-ber ko'chasida uyushgan guruhga birlashib noqonuniy ravishda chet el valyuta savdosi bilan shug'ullanib kelayotgan 3 kishi qo'lga olingan. Bu va boshqa noma'lum shaxslar departament xodimlariga faol qarshilik ko'rsatib, ularning hayoti uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatib, tadbirda foydalanilgan 50 million so'm va noqonuniy sotgan 6369 AQSh dollarini bosqinchilik yo'li bilan egallab olishgan va birga voqea joyidan yashiringan. Ma'lumotda yozilishicha, bu odamlar turli jismlar bilan Olmazor tumani bo'limi boshlig'i o'rinbosari Ruslan Mannonov, inspektor Adham To'rayev, xolis guvohlar Umid Nabiyev va Jasur Muhammad Jonovlarga tan jarohatlari yetkazgan. Bosh prokuratura huzuridagi soliq valyutaga oid jinoyatlarga va jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish departamenti Olmazor tumani bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi Chorsuning Zarqaynar mahallasida amaliyot o'tkazilganini tasdiqladi. Bu shaxslarga nisbatan Olmazor tumani prokurori tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu 3 shaxs bosqinchilik, valyutani qonunga xilof ravishda olish yoki o'tkazish, hokimiyat vakiliga qarshilik ko'rsatish ayblarini sodir etganlikda gumonlanmoqda. Tergovni Toshkent shahar prokuraturasi olib boryapti. Dedi prokuratura mulozimi. Toshkentning Qo'yliq mavzeidagi valyuta qora bozorining ismi sir qolishini so'ragan sarroflardan biri 15 mart kuni Toshkentning boshqa nuqtalarida ham departament xodimlari amaliyotlar o'tkazganini aytdi. Toshkentdagi valyuta qora bozorlarini 16 mart kuni aylanib chiqqan Ozodlik manbasining aytishicha, garchi bir kun oldin bir qancha sarroflar ushlangan bo'lsa-da, lekin ko'p joylarda qora bozor erkin faoliyat yuritmoqda.